Selektorga kirishim kerak. Eshitaman, Davlat Nazarbekov. Ha, Chilonzor bilan Yunusobodda issiq suvni, sovuq suvni o'chirdik. Hisobotlar tayyor, ertaga yetkazaman sizga. Qiy, o'zi nima ishlar ekan? Davlat ishida ishlaydi. Ayt. Qo'shiqda ayt. Bitta turqingizni ko'ray. 600 deding. Xunukcha ekansiz. Yoshingiz katta ko'rinar ekan. Siz ham meni sevimli qahramonimga o'xshar ekansiz. Qaysi? Gargamen. Eshitaman, Davlat Nazarbekov. Xo'p bo'ladi. Xo'p bo'ladi. Срочно ketishim kerak. Nimaga? Ishxonada дежурство ekanman. Bormasam bo'lmaydi. Ha, uydagi дежурство ni kim qiladi? Uni ertaga qilaylik. Yanami? Ona, duo qiling. Onam deb o'ylabman sizni. Dada, duo qiling, ishga ketishim kerak. Yana ketyapsizmi? Kelin davlatni ishida indamay yo'ling bexatar. Ey Xudo, shu gargamenim uyda bir kecha dam oladigan bo'lsin, odamga o'xshab diydoriga to'yay. Kal boshidan boshqa hech narsani ko'rganim yo'q. O'g'lim, ukang to'yini 17-ga belgilasak, vaqting qanday? Selektorlari bor. 22gacha, bolam. Hisobot topshirishlari kerak. 29-cha, aka. Voy, bir haftaga komandirovkaga ketyaptilar Nukusga. Ohangaronga uylanmas ekan qanday ya? Artist vaqti borda, aya. Lekin manoni vaqti yo'q umuman. Eshitaman, Davlat Nazarbekov. Hozir boraman. Hozir boraman. Xo'p bo'ladi. Bugun yakshanba, dam oling. Bir kungina dam oling. Nega telefonni otdingiz? Turqingiz qursin. Telefonim-ku mayli. Ichidagi sim karta Mobiuz edi. Yangi Orzu tarifiga ulangan edim. 400 gigabayt internet berayotgan edi. Telefonda gaplashish VIP edi. Instagram, Telegram, WhatsAppga kirish VIP edi. Meni orzularimchi? Men ham VIP edim-ku. Bolam, to'yingga bir yil bo'ldi, yangilik yo'qmi? Yangilik qayerda bo'ladi? Mana gargaminingiz har kuni ishda bo'lsa, go'rdan bo'lsinmi yangilik? Erga tegib nima ko'rdim? Uyda ham o'tiruvdim-ku. Bu yoqda ham o'tiribman. Не хочу. Qo'llaringdan sharbat icharman. Hayda! Tushunmadim, nima signal chalyapsan? Nima signal chalyapsan? Sen nima baqiryapsan? San nima baqiryapsan? Hozir yomon ishkal bo'ladi, lekin qarab turda. Sen nima signal chalyapsan? Sen nimaga baqib? Urushadimi o'zi bular? Bilmayman, lekin bu jingal aka tilini bermayapti-da. Yo sen nima baqiryapsan? Yo sen nima signal chalyapsan? To'xta, adashib ketdik. Hozir bilmayman, telefon. Ha, xotin. Bo'pti, tug'aver, men разбор daman, keyin gaplashamiz. Ha, aytgancha, sen nima signal chalyapsan? Yo sen nima baqiryapsan deyapmanmi? Sen bular bugun urushmaydi. Ketdik, ketdik.